Nargiza? Yor boya cim geldin. Nargiza? Nargiza? Yor boya... Burak'ızam gəpirmədi. Tinçliyim mi? İşini o çakır. Ya ki mandan hafı buldum. Nargiza? Axır, Burak nasıl desen ki? Şunarlı. Amma ayalar bir xil ekan. Axır... Axır Burak gəp otken bosa menge ait. Bunaqada qon qılasan ku. Bu ayollarını tushunishim qiyin ekan-da. Axir biror gap gapirsang bo'ladi-ku. Yoki biror ayb ish qildimmi? Ochiq-oydin gapir. Axir doktor nima dedi? Aytsang-chi. Nargiza, nima bo'ldi? Men senga biror ortiqcha gap gapirdimmi? Nimadan xafa bo'lding? Boyadan beri doktor nima degani haqida savol berdim. Biroq izam javob bermading. Hayolimga mingta fikir keldi. Axir men ham haqiqatni bilishim kerak-ku. Sen men uchun qadrlisan. Senga biror shikast yetsa, bu meni ado qiladi. Hayotimizni ko'ryapsan, atrofimizdagi odamlarni ko'ryapsan. Balkim seni kimdir zaharlagandir. Qayerdan bilaman? Oshqozonim deb o'ylagandim. Lekin doktor boshqa kasallik dedi. Nima kasallik ekan? Nima ekan, ayt. Bilasizmi? Oh, gapirsang-chi. Ishqilib. Jiddiy bir kasal emasmi? Yo'q. Haligi. Homilador ekanman. Homiladorman dedingmi? Homilador ekanman. Siz yaqinda ota bo'lasiz. Qanaqasiga? Buni sen nega bunaqa sekin gapirib aytyapsan, Nargiza? Axir buni baralla ota bo'lasiz deb gapirmaysanmi, Nargiza? Aldamayapsanmi? Ko'zimga qarab gapir. Aldamayapsanmi? Yo'q. Axir bu kunlarni men qancha kutdim? Qancha kutdim? Rahmat senga. Ey Xudoyim. Ko'zlarim endi hamma ranglarni ko'radigan bo'ldi. Shu kungacha ko'zlarim faqatgina oq-qora ranglarni ko'rayotgan edi. Bugundan esa ko'zlarim boshqa ranglarni ham ko'radigan bo'ldi. Gapimni eshit. Senga va'da beraman. O'g'ilmi, qizmi farqi yo'q. Sen dunyodagi eng baxtli ayol va ona bo'lasan. Tanışımız mı? Böyle güzel kanı. Namı çabakı mı kılasın? Kanaka böyle güzel. Satı organ mı onu? Ahma mısın? Nemege satasın? Çün madem. Ben onu YouTube aldım mı? Değil mi? Kalkla gönümde kılaman. Doğru mu? Doğru. Kalklasam satı var hemen. Kalklasam ab çıkıp su katı var hemen. İsin joyda mı ahmoq? O'zingni bos, ey. O'zingni bos. Ahmoq. Men o'sha kuni yutqizganimda buni qara. Yo'q, qaytib pulni olib kelaman degandim. Keyin sanlar meni aldadilaring. Kartani taxladilaring. Ey, u shunchaki bilek uzuk emas edi. Qimmatbaho noyob bilek uzuk edi.
Ey, narxiyam ancha balanimish. 3-4 ta uyi pulimish. Xotinim kechasi bilan yig'lab, balaguzugimni top bering deb yig'lab chiqyapti. Faruk aka. Ha? Amazona? Tinchlikmi? Nimaga unaqasiz? Yo'q, shunchaki ishxonada bir ikkita muammolar bor edi. Qanaqa muammo? Siz baribir ishxonaning muammosini tushunmaysiz-ku. Shu, 1-2 kundan beri g'alati bo'lib yuribsiz. Yo'q. Hammasi joyida. Ha, ya, ish qilib tinchlik bo'lsin-da. Yuring, ovqatlanamiz. Yurasizmi? Ha, hozir. Faruq aka. Kelyapsizmi? Ha, hozir. Mayqira. O'sha sotgan pulingni men beraman. O'sha bilak uzugini topaylik. Topmasak bo'lmaydi. Tushunyapsanmi? Topmasam bo'lmaydi. Nima? Bu qimorda yutgan narsasini uydagi muzeyga olib qo'yadimi? Sotib kayf qovardi. Nima bo'pti? Xotin chalishmisan sen o'zi? O'zing olib chiqib ketding. Ovozingni nima deyapsan? Nimaga endi xotinim unaqa dedi, bunaqa dedi deysan? Tikish kerak emas edi, o'zing tikding. To'r yoqal bu yerdan. Bo'lmasam hozir xafalashamiz, o'rto. Oy, erkak. Birinchidan bu qimor. Bunda hazil bo'lmaydi. Ikkinchidan yutilgan narsa qaytarib berilmaydi. Tushunyapsanlarmi? Bu qimmat narsa deyapman, qimmat. Tushunyapsanmi? Uyimda halovat yo'q, tinchlik yo'q. Xotinim kun bermayapti. Yana ko'chaga haydab yubordi meni. Ko'chada yurinman degan? Sallarga kulgi bo'lsa bo'ldi. Odam bu yerda o'laman deyapti. Bular kuladi. Menga qara. Yerni tagidan bo'lsa ham topasan. Tushundingmi? Men bilan hazillashma. Akrom, o'tir undan ko'ra. Sallar bilan o'tiramanmi? Bilak uzugini top. O'ynardik. Alo, assalomu alaykum oyijon. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshiman. Oyi, shu desangiz, 2-3 kundan beri kiyoviz o'zgarib qolgan. Nimasidir borga o'xshayapti. Ish qilib aniq surishtirganmisiz? Yana kuyib qolmayman. Endi yashayman deganimda biron narsalar bo'lib ketmasin deyman-da. Menga qara Mahzuna, ehtimol biror muammosi bordir, lekin hammasini surishtirganman. Jim o'tir. Menga umuman oilang haqida gapirma. Tushundingmi? O'sha yerda yashab toshday qot. Tushundingmi qizim? Xo'p oyijon. Bo'pti. Bo'pti. Kelin. Xo'p. Kelin. Hozir dadajon. Xudo. O'zingga shukr. Men ota bo'lar ekanman. Shuncha yil o'rtoqlarim, do'stlarim ichida sharmanda bo'lib keldim. Ayb o'zimda deb o'yladim. Shuncha yil aldovlarga ishonib keldim. Lekin Xudoga aytganim bor ekan. Mana o'zi berdi. O'zingga shukr. İsmi Gül, ismi Gül. Shuncha nayranglar nimaga kerak edi? To'g'ri, meni sevishingni bilaman. Mandan ajralishni istamasligingni bilaman. Lekin bir og'iz shuni o'zimga aytsang bo'lardi-ku.
boshqa choralarini qilardik. Shu qilgan qiliqlaring uchun sendan juda ham ko'nglim qoldi. Yaxshiyam, yo'limda Nargizani uchratdim. Men ota bo'laman. Ha, ota bo'laman. Oyijon, sizni juda ham sog'inib ketdim. Ha, rostam. Ha. Achchiq ekan. Yangi uyga o'rganib ketdingmi, qizim? O'rganmay ilojim qancha? Qarang, uyim qanday chiroyli, a? Mahzuna qizim, kuyovim bilan murosa qilib yasha. O'sha kunlardagidek meni bezovta qilma. Eringni qara, bir chiroyli, kelishgan, odobi ham yaxshi. Bundan ortiq senga er topib bera olmayman. Voy. Oyi, ha? Biroq sizga er topib bering deyaptimi? Piching qilma. Hamma kuyovim mana shundoq bo'lsin degan yigitga turmushga chiqding. Nolima. Shukr qil. Tosh kelsa kemirib, suv kelsa simirib mana shu uyda yashaysan. Ering bilan qaynotangni hurmatini joyiga qo'y. Mani uyimga qaytib borishni xayolingga ham keltirma. Bu uyda mayda chida gaplarni obormaysan mani uyimga, tushundingmi? Bittasi bilan ajrashganing yetadi. Bu mani aybim bilan bo'ldi. Qizim, endi o'zingga imkon ber, xo'p? Oyjon, bo'lib o'tgan ish o'tdi. Hozir hayotim yaxshi. Yaxshiligi uchun ham shu yaxshiligini ushla qizim. Qadriga yetgin. Endi avvalgi safar ayb o'zimda ekanligi uchun indolmadim. Endi bunday bo'lishga yo'l qo'ymayman. Oilani yaxshiligini ko'rding, toshday qot shu yerda. Bilib qo'y, agar arazlab uyimga borsang, san uchun mani uyimda joy yo'q. Oyi, qayoqdagi gaplarni gapirasiz? Endi oila bo'lgandan keyin gap qochishlar bo'ladi-da, oyijon. Har qanday vaziyatda ham hammasiga chidaysan. Chiqqan qiz chig'irig'idan nari tiyishadi. Bilasan-a? Endi bu uydan qarib, chirib o'liging chiqadi. Tushundingmi? Oyi, gaplaringiz odamni qo'rqitib yuboradi-ye. Biroq janjal qilib ajrashyaptimi? Hayotim Xudoga shukr, yaxshi deyapman-ku. Kuyovim yaxshi inson ekanlar. O'zim aylanib ketay sendan. Mana shunaqa gaplaring bilan meni xursand qilgin, xo'pmi? Oy jonim, o'zimmi? Mahzuna? Ish qilib topish tutishi qaynotangnikidek ekanmi? Oyi, ha? Siz menga nasihat qilgan keldingizmi? Yoki ke o'zi qancha pul topishini bilgani keldingizmi? Uf. Farroh akam ishlari yaxshi. Bilasan-ku, pulga magnitim bor. Oyi, hidini bilsam qanchaligiga qiziqaveraman. Oyi, eshitib qolsalar xafa bo'ladilar. Mahzuna. Anam. Ye, oyi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizmi? Keldingizmi? Oyi, yaxshi keldingizmi? Rahmat. Charchamadingizmi? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Kecha aytgancha qulib neyman deganding. Shunga qulib neyib kelganim senga. Neyman degandim. Oyijon, siz ham yeysizmi? Hozir olib kelaman. Bor, olib kelaman. Yaxshilab yuvib olib kel. Xo'p, qani kuyov o'tiring. Sizda ikki og'iz gapim bor. Tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. Baxtli bo'linglar. O'zingiz yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Tinchlikmi? Ha, rahmat, Xudoga shukr. Endi qizimni bir ko'rgim keldi. Shuning uchun kelgandim, Farroxjon. Yaxshi qipsiz, oyi. A shunaqa kelib turing. Xohlagan vaqtingiz qachon ko'rgingiz kelsa, bexijolat kelavering. Rahmat, bolam. Sizga bir ikki og'iz gapim bor. Xo'p.
Xullas, har xil gaplariga xafa bo'lmang. Endi ikkalanglar baxtli, saodatli bo'lib shu uyda yashaysizlar. Xo'p, oyi. Iloyim aytganingiz kelsin. Baxtli, saodatli bo'lib yashaylik. Bo'pti. Bo'lmasam, men bora qolay. O'tirsiz bo'lardi, hozir osh damlardik. Rahmat, bolam. Boshqa yana kelaman. İlohim baxtli bo'linglar, qo'sha qaringlar. Amin, Allohu akbar. O'tirsiz bo'lardi, oyi. Hali yana kelaman, kelaman. Mahzuna. Qara, oyim ketyaptilar. Bilak uzukni yo'qolishda sizning qo'lingiz bor. Topib kelmaguningizcha uyga kirmaysiz. Voy. Tushundingiz-a? Ha, endi unaqa dema endi. Tilling boshingda qolsin. Uni qadimiyligi ham, qimmatligi ham bir tiyman uchun. Boradigan joyim yo'q. Shuning uchun qidirib topay dedim. Falakat. O'zim ahmoqman. Qayerdan ham olib chiqib berdim o'sha kuni bilek yuzugini. Opajon, qayoqqa ketyapsiz? Aman siz uchun osh tayyorlayapman-ku, o'z qo'lim bilan qilyapman. Rahmat, rahmat, quda. Bolalarimni ko'rdim, xursand bo'ldim. Ha, yaxshi yashashyapti, ko'nglim to'q bo'ldi. Ilohim baxtli bo'lsin. Yo, o'tirib ketardingiz. Boshqa yana kelaman. Bo'lmasa bir daqiqa meni kutib turing hozir. Bir daqiqa, hozir. Yaxshi. Men borgunimcha kutib turinglar. O'zim boraman. Ha, boshqa viloyatlarga ham boramiz. Yaxshi. Xo'p. Rahmat. Tinchlikmi? Ha, viloyatdagi hamkorlar shoshirishmoqda buyurtmalarni. Axir ob-havo hozir yaxshi emas-ku. Yo'llar hozir yomon. Endi ozgina sabr qilish kerak. Kofe ichasizmi? Yo'q. Tinchlikmikan? Ha, opajonim, ha. Opajon, to'y qilib mana ancha siz ham qiynalib qoldingiz, pul ketqizdingiz. Endi shuni pulni men ko'ngildan sizga bermoqchi edim. Shuni olsangiz. Yo'q. Unaqa deme, opajon. Yo'q. Rahmat. Odamni xijolat qilmang. Yo'q. Xijolatlik u bu joyi yo'q. Hamma narsam yetarli. Axir to'yda ham yordam berdingiz-ku. Rahmat. Yes, siz shundoq qizingizni bizga berib qo'yibsiz-ku. A bu pul nima bo'pti, opa? Arzimagan pul u. Jonim, oling. Odamga nima? Oling, yo'q. Oling, bu chin ko'ngildan. Oling. Chin ko'ngildan beryapman. Juda ham ko'p-ku, quda. Xo'p, deng, opajon. Hech qisi yo'q. Siz uchun bu narsa. Rahmat, rozi bo'ling. To'kilganlaringizni o'rni to'lsin. Alloh akbar. Odamni xijolat qildingiz-da. Yoshlar baxtli bo'lsa bo'ldi, opajon. Siz bilan bizga. O'tirsangiz bo'lardi, opa. Yo'q, rahmat. Mayli, sog' bo'ling. Mayli. Sog' bo'ling. Yaxshi etib oling. Xo'p, rahmat. O'tiradigan bo'l. Qachongacha bunaqa yuramiz? Bilaman shunaqaligini. Necha marta aytdingiz? Hal qilish kerak-ku. Qornimdagi bolamga kasra urmasin deyapman, Jahongir aka. Iltimos. Bunaqa gaplar bilan meni qo'rqitmagin. O'zi tuni kun shu haqda o'ylayman. Biror yo'lni qilarmiz. Har doim qilamiz deysiz, qilmaysiz. Faqat sen bu haqda o'ylama. Sen ko'proq o'zing haqingda o'yla. Hozir sen asabiylashyapsan. Uni tushunsa bo'ladi. Men ham hozir telefonimga kirsang, homilador ayollarni nozikligi, ularni asabiylashishini, homilador ayollarga nima ko'proq yeyish mumkinligi haqida o'qib yuribman. İstaysan o'qib beraman. Men sizga nima deyapman, siz menga nima deyapsiz? O'zingizni bilmaganlikka oming. Bo'ldi. Asabiylashma. Undan ko'ra seni nima yegin kelyapti? Mana aytganingni olib keldim. Lekin qulpnayni kamroq yegin. Hozir qulpnay mavsumi emas.
o'zim xohlab yemadim yapman-ku. Nima qilay? Ha, aytgancha, senga yozilishi bo'yicha ko'k yaxshilab pishgan olma olib kelaman. Ko'm ko'kidan, chunki u foydali ekan. Xo'p bo'ladi. Yaxshi o'tir. Xo'p. Qo'ng'iroq qilaman yana. Xo'p bo'ladi. Shunaqa deng. Qani, oziz ochinchi. Voy, hali birinchi sutiga masdan turib, ikkinchisini bermay, o'zingiz yeya qoling. Voy, men qanchasini yeb tashadim? Xo'p. Oling, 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 oling. Ana. Lekin-chi, juda ham shirin chiqibdi to'rtingiz. Rahmat. O'zingiz yemayapsiz-ku, yeng. Qancha yeyish mumkin? Voy, yeng. Voy, mag'zona bitta oxirgisi. Yo, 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 yemayman. Bitta, oxirgisi. Ana. Mana g'alim. Siz kishirroq bo'lsa kerak, yana. Zo'r. Shirin ekanmi? Juda. Ko'rdingizmi? Farruh aka, menga qarang. Mana, rashkim yomon. Shuni bilib qo'ying. Agar qizlarga qaraydigan bo'lsangiz, bilasiz nima qilaman? Xo'sh. Mandan yaxshilik kutmang. Lekin baribir 400 juda ham shirin chiqqan. Voy. Assalomu alaykum, dadajon. Assalomu alaykum, dada. Va alaykum assalom. Shirinlik olib chiqaymiz sizga? Mayli. Hozir. Keling, dada, shirinlik yeymiz. Qudani ham zo'ridan uchratdim-da. Omiyman desam ham qo'yardi qo'ymay qo'limga bir pachka pulni tutqazdi. Voy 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 voy. O'zi aytaman-ku, devor bo'lmasa ko'chani ham ko'radigan odamman deb. Voy, voy xudojon. Qudani ham zo'rini topdim. Shukr, shukr. Voy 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 voy. Qani. Ana. Op, birim. Ana. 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 Oy, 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 ey. Oy, oy, ey. Oy, uzum aylan, ey. Ana. Bey, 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 bey. Ah, ah, ah. Aqchalarim, tillalarim, jigarlarim. Voy, voy, voy. Soni ko'paysin, ko'paysin. Kamaymasin. Sus, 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 sus. Ko'paysin, ko'paysin, ko'paysin. Ah, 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 ah. Hidiyam bori, pulni tavba qildim. Voy, voy. Ana, ana, ana. Voy. Oraga sichqon tushdi, guldir gup. Ana. Jim yotinglar. Ovoz chiqarmasdan ko'payib, ko'karib. Ana. Hey, hey. Jamila bilan hazillashma, hazillashma. Ana. Oy. Ana. Uf. Uf, Xudoga shukr. Xudoga shukr. Ilohim. Yaxshi kunlarimga buyursin. Ay, bay, bay, bay. Berganligiga ham rahmat, olganimga ham. Alo. Assalomu alaykum, Farruh aka. Va alaykum assalom. Mag'zuna? Tursam uyda yo'q ekansiz. Ha, shirin bo'lib uxlayotgan ekansiz. Uyg'otgim kelmadi. Kecha sizdan so'ragandim-u, oyimni sog'inib qolaman deb. Shuning uchun oyim oldiga kelgandim. Ruxsat beruvdingiz-u? Ha. Ha, bo'ldi, esladim. Ha, aytganingizda o'zim uyingizga borib kelardim. Siz ovora qilgim kelmadi. Ishga ketmadingizmi hali? Mana hozir ketaman. Thank you.
Hayat gençe. Tez rak elas mı? Ha, bir soğutta bora mı? Mayla xab. Oç! Eşiğini oç deyip mi? Oç dedim. Ta qayerga ketyapsan? Nima? Nima qilmoqchisan? Nimaga menga bildirmasdan uylanib olding? Nimaga meni tashlab ketyapsan? Xotining bildim o'rtamizdagi sirlarni? Sabina o'zingni bos. Meni sevishingni aytdim unga. Nimalar deyapsan Sabina? Nima? Nima Sabina? O'zingni bos. Eshitmayapsanmi meni nima deyotganimni? Sabina tinchlan. Menga bergan va'dalaring esingda yo'qmi? Xotining biladimi hammasini? Qil, o'zingni bos. O'chir. Xotiningni oldida sharmandani chiqaraman, tushundingmi? Sabina, to'xta. Sabina, to'xta dedim. Qayerda u? Qayerda u manjalaqi? Hoy! To'xta dedim, Sabina. O'chiring. Qayerda u? Ey, uyda hech kim yo'q deyman senga. O'zingni bos. Uyda hech kim yo'q. O'zingni bos. A? Nima o'zingni bos? Nima o'zingni bos? Sabina, sen noto'g'ri tushunyapsan. Men senga hozir hammasini tushuntirib beraman. Nimani tushuntirasiz? Xiyonat qilganingizmi yoki uylanganingizmi? Qaysi birini? Menga qara o'zingni bos dedim, tushundingmi o'zingni bos? Ishonmayman sizga. Hozir ko'rasiz. Qani u? To'xta. To'xta. Qo'yib yuboring. Iltimos, gapimni eshit. To'xta, gaplashib olamiz. Nimani gaplashamiz? Uyda hech kim yo'q. Gaplashib olamiz dedim. Siz meni kelishimni bilib yashirib qo'ygansiz. Chiq bu yoqqa manjalaqa. Chiq. Qayerdasan? To'xta dedim. Tezroq haydey. Qayerdasan? Uyda hech kim yo'q, tushunyapsanmi? Hech kim yo'q uyda. Uyda yashirib qo'ygansiz. Yashirganman? Qara. Xohlagan xonangga kir, qara. Agar topsang, marra seniki, top. Shu yerdan o'ngga burilasiz. Keyin to'g'riga yurasiz. Yur bu yoqqa. Yur. Yur dedim. Yur. Sana. Buyoqqa kel. Qana. Ikkinchi bo'yiga qadamingni ham bosma. Och. Och dedim. Och. Hali shunaqami? Maras. Xotin bos. Endi mandan ko'rasan. Shu yetmay turadi o'zi. Nargiza? Ho. Nima tinchlikmi? Nima bo'ldi? Kuyib qoldim. Kuydim? Hayol bilan tifoldagi suvda kuydim. Ozgina diqqatli bo'lmaysanmi? Birorta yordam kerakmi yoki vrachga olib borib kelaymi? Yo'q, kerak emas. Kechqisi o'tib ketadi. Qayoqda ishlarni boshlaysan-da? Jahongir aka. Ma aytgan ishlar nima bo'ldi? Hali ham cho'zib yuribsiz. Uf. O'zim ham siqilib ketdim. Menga qara. Haqiqatan ham sog'ling yaxshimi? Yaxshi. O'zi bugun senga birorta yordamchi ayol topsam bo'lar ekan. U ishlarga senga yordam berardi. Har holda bir kun unday, bir kun bunday bo'lyapti senga. Axir men uchun seni sog'ling kerak. Kerak emas. Menga hech kim kerak emas. Mana shunaqa. Lekin seni hayoling boshqa narsada. Mehmon kutishda,
Oh kuyla kişte, tuy kılıçta. Nima kılışım geri. Koçaki hata çıkamayman. Uyattan olup oldum ben, olup oldum. Mana şu kılıyordu gençlerimizin kestir mana şular. Bu kuh hali boşlanışı. Korkup git yapman Cihangir aka. İltimos tezleştireyim hammasını. Ey, o'zingni bos. İltimos, o'zingni bos. Hal qilaman dedim ku. Ahir hal qilaman dedim ku. Jin ursin. Zakistan ajrashaman desam, ismi Gulham yo'q. Yerda ham yo'q, ko'kda ham yo'q. Telefoniga javob berayotgani yo'q. Telefoni o'chiq. Jahl qilib. Menga jahl qilib. Qayergadir yashirinib oldi shekilli. Qayerda bo'lishi mumkin? Qanaqasiga yo'q bo'ladi? Bilmadim. Bilmadim. Uyga kelayotgani yo'q. Balki oylarnikiga ketgandirlar. Ey, oyisini ko'rishga ko'zi yo'q. Nima qiladi u yerga borib? Axir hammasini boshlagan oyisi-ku. Bilmadim. Endi qachon o'zi kelsa? Biror narsani rejalashtirayotgandirlar. Nimani rejalashtiradi? Yana nima qoldi? Menga o'yin qilishdi. Endi avvalgi Jahongir yo'q. Endi boshqa Jahongirman. Endi ularni o'zim bilaman. Mani ko'nglim bekorga g'ashmas. Shu xotiningiz bir nimani boshlaydi. Hech narsani boshlamaydi. Uni o'zini tili qisiq. Hamma narsani sezdi. Biladi nima bo'lganini ham. Sen bilan yurganimni ham biladi. Menga farqi yo'q. Ismi Gulopa yo'qoladimi? Boshqa narsa yo'qoladimi? Tezroq mana ishimni hal qiling. Uf. Men bolamni benikoh tug'ilishini xohlamayman axir. Bo'ldi, bo'ldi, bas qil. Bu ikki oy avval sen bilan o'tirsam, suhbatlashsam rohat qilardim. Sen oldinga kelishga shoshardim. Endi bu yerga kelsam ham, bu yerda ham asab buzarliklar, har kuni mendan bir narsa talab qiladigan bo'lib qolding. Achuning. O'zim xohlamayapman bu narsani, bolamiz uchun so'rayapman. Nima qilay? Men xohlayapmanmi? Mana hammasi risoladagidek bo'lsin deyapman. Tug'ilajak farzandimiz sog'lom tug'ilsin deyapman. Axir, meni ham tushun. Bo'zchini moksidek, u yoqqa qatnayman, bu yoqqa qatnayman. Qolay desam, joningda bo'lay desam qoldirmayapsan. Qolmaysiz endi. Qachon nikoh bo'ladi? Shundan keyin qolasiz. Ungacha qolmaysiz. Endi bir marta xato qildim, qaytib xato qilmayman. Jahongir aka, iltimos. Bugun gaplashmaylik. Bugun keting iltimos. Yolg'iz qolgim kelyapti. Bilasiz, asabiylashish mumkin emas. Men uchun emas, bolangiz uchun. Xo'p. Hozir keting. Xo'p. Xo'p. Faqat o'zingni bos. O'zingni o'ylamasang ham farzandimizni o'ylagin. Axir hayotimizda Xudo xolisi yosh kunlar oldinda. Men sendan ko'ra ko'proq bu kunni kutyapman. Xo'p, mayli. Biror narsa kerak bo'lsa qo'ng'iroq qilarsan. Yaxshi, boring. Faqat meni kechiring. Yaxshi o'tir. Nimaga o'zgarib qoldi? Yoki bu hammasi homiladorlikdanmikan? Tavba qildim. Avvalgi Nargis emas. Mayli endi hammasiga ko'nikaman. Chunki axir o'tib ketdim.